Inson uchun xotirjamlik va salomatlikdan ortiq ne'mat yo'q. Ammo hayot odam bolasini ba'zan og'ir xastalik va chorasizlik bilan sinaydi. Qiziriqlik Bahodir Abdurasulov va singlisi Nozigul ota-onasidan erta ajraldi. Og'ir xastalik ularni ota-onasidan birin-ketin mahrum qildi. O'sha yillari Bahodir 10 yosh, singlisi esa 7 yoshda edi. Dunyoda ota-onadan yosh ayrilish bu eng og'ir musibat. Avval otam, 8 oydan so'ng onam og'ir xastalikdan olamdan o'tishdi. Ya'ni 1 yilda har ikki mehribonimizdan ayrildik dedi biz bilan suhbatda Bahodir. Bahodir 14 yoshga kirgani bilan hayot qiyinchiliklarini yoshligidan ko'rib kelgani uchun kattalardek fikr yuritadi. 9-dan to'g'iyamman. Va darsdan bo'sh vaqtlarimda repetitor boraman. Tishim og'ritdi, tishga davolashga borganimda qiziq qoldim stomatologga ham. So'radim, shogird bilasam dedi. Keyin mal dedim. Keyin shundan keyin borsam kelasanda o'rgatamiz senga dedi. Keyin yoqda Yusuf ustoz sizga menga o'rgatyapti. Tish yasashlarda, qo'l bog'lashlarda o'rgatyapti. Shu bilan borib yuribman. 5 4 shu bahona o'qiyapman. Jo'rabek va Nafisa Yo'ldoshevlar oilasi Bahodir va Nozigulga begona emas. Tog'asi hamda yangasi hisoblanadi. Bolalarning ota-onasi, keyin qaramog'iga olgan bobosi olamdan o'tgach, ularni o'zlariga farzand qilib patronatga olishdi. O'zlarining 3 nafar farzandi bor. Endilikda esa bolalari 5 nafarga yetdi. Ularga qo'ldan kelgancha g'amxo'rlik qilib kelishmoqda. Bu bolalarni men patronatga olganman. Mehribonlik uyidan. Bular asli biz bilan avval yashardi. Qaynopamning bolalari. Bolalar katta o'g'li 3 sinfda bo'lgan onasi yo'qoldi. Otasi bilan onasi yo'qoldi. Ikkalasi izmas kasallik bo'yicha yo'qoldi. Keyin bolalar bizning qaramog'imizga, ya'ni qaynotamni rahmatli bo'lib ketdi. Endi qaynotamni qo'lida qoldi. Bolalar birinchi yerda o'qidi 1 yillar. Keyin internet maktabga yaxshi o'qiydi, sharoiti yaxshi deb ularni internet maktabga, ya'ni mehribonligiga berdik. Kanikulda olib kelib turardik. Qaynotam bilan borib, bolalarni kanikulda olib kelib, ko'rgani borib, bayramlarda borib turardik. Keyin 5 yil mehribonlik uyida tarbiyalandi bolalarimiz. Keyin bular mehribonlik uyi tarqab, bolalarni oilalarga tarqatib boshladi. Keyin bolalar ham siz bilan ketamiz deb ikkalasi ham siz bilan ketamiz dedi. Ularni bir Qumqo'rg'ondan bir xotin olmoqchi bo'ldi. Keyin men bolalar ko'rgani borganda, mayli sharoitingiz bo'lmasa ham siz bilan yashaymiz. Ukamlar bilan yashaymiz, momom bilan yashaymiz deb bolalar shuni degandan keyin bolalarni men patronat qilib oldim. Uyga olib keldim. Shuncha yildan beri tarbiyalab kelyapman. Shuni ham aytib o'tish joizki, yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni farzandlikka, vasiylikka olgan oilaga bolalarni yashash davrida voyaga yetguniga qadar asrab olgan ota-onalarga davlat tomonidan muntazam yordamlar ko'rsatiladi. Hukumatimiz tomonidan Bahodir va Nozigulga ham moddiy va ma'naviy ko'mak berib kelinmoqda. Ammo yashash xonadoni ta'mirtalab, sharoitlar ham haminqadar ekanligi ko'nglimizni biroz xira qildi. Bolalarimizga xabar oladi, yangi yillarda sovg'a beradi. Hokimiyatga chaqirib, maktablarda, maktabga chaqirib berdi o'zimizda tanada maktablarda bu yil. Bolalarga kiyim kechagiga pul tashab berdi. Bolalarga kiyim kechagi olib berdik. Oymoy pul olamiz bolalarga o'zlarining oziq-ovqati uchun. Qiziriq tumanida jami 25 nafar chin yetim bo'lib, shulardan 2 nafari patronatga olingan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 9-avgustdagi 62-75 sonli prezident qaroriga asosan mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan voyaga yetmaganlar oilada tarbiya topishi uchun mehribonlik uyidan qaytarilgan. Patronatga olgan oilaga nafaqa tayinlangan bo'lib, har bir bola uchun 1,233,000 so'mdan nafaqa berilib kelinmoqda. Bundan tashqari mehr daftari platformasiga bazaga qo'yganmiz. O'quvchilarni kamchiligi, qiziqishi, sharoitidan kelib chiqib, bolalar katta farzandi noutbukka ro'yxatga qo'yganmiz. Qizni Nozgulning qiziqishi bo'yicha tikuvchilikka ro'yxatga qo'yganmiz.
ularga tez kunda noutbuk va tikuv mashinasi yetib keladi. 25 nafar chin yetim bolalarimiz bobosi, momasi, amaki, tog'alarini vasiylik homiyligiga olingan bo'lib, ulardan muntazam ravishda xabar olinib kelinyapti. Bayramlarda, bayram oldi borib uylarga borib o'rganib, holdan xabar olinib, davlatimiz tomonidan, hokimligimiz tomonidan turli xil qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanib kelmoqda. Bahodir kelajakda stomatolog, Nozigul esa shifokor bo'lmoqchi. Ularning kelgusida a'lo baholarda o'qib, ushbu kasbning yetuk mutaxassislari bo'lib yetishishiga tilakdoshmiz. Doktorlikka juda ham qiziqaman. Ayam yangam doktorda, shuning uchun ukol qilish, men ham ukol qilgim keladi, shuning uchun doktorlikka qiziqaman. Lekin ayam menga uzdiradi ukol. Endi katta o'g'lim Bahodir ko'proq tish bo'yicha hozir stomatolog bo'lmoqchi. Shogirdlikka berdim. Tish yasash bo'yicha. Qizimiz menga o'xshab hamshira bo'lmoqchi. Nasib bo'lsa agar ana bo'lsa vrach qilaman deb niyat qilib qo'yibman Nozigulda. O'zimni bolalarim ham birovi matematika bo'yicha o'qiyapti, repetitorga boryapti. Mana kichkinam savdo sotiq qilaman deydi. Hammasi har dunyo bolalarimdan. Endi katta o'g'lim Bahodir boshqacha u mehribon hammamizga, ukalariga. Baribir o'qishlari yaxshi. Mehribonga uyda ham yaxshi tarbiya olgan, baribir o'qishlari o'zimni bolalarimga qaraganda mana 42-chi maktabda o'qiydi o'zim bolalarim. Ularning bilim saviyasi balandroq. Hayot sinovlardan iborat. Hammamiz sinovlarni boshdan kechirgan, kechirayotgan insonlarmiz. Bolalar uyidan bola asrab olish har kimning ham qo'lidan kelavermaydi. Ayniqsa bir vaqtning o'zida bir nechta bola asrab olib tarbiya qilish oson ish emas. Yo'ldoshovlar oilasi boshlagan ushbu olijanob ishga muvaffaqiyat tilagan holda unga doimo ko'makdosh bo'lishga hamda oila a'zosiga aylangan ushbu o'g'il-qizning ma'naviyatli va vatanparvar bo'lib kelajakda yurtimiz rivojlanishiga o'zlarining munosib hissasini qo'shadigan farzandlar bo'lib kamol topishiga umid qilamiz.